Assalomu alaykum hurmatli suhbatdosh. Bugun men ham ozishni istayman. Ya'ni psixologik parhez degan 2-seriyadagi video treninglarimizni bugun 6-chi darsida model mashinangiz haqida gaplashib o'tamiz. Endi sizga savol. Ertalab soat 5 ta uyg'ongan ana shu dalalardagi qo'y-qo'zilar maragan joydagi ayollar nima qilishadi deysiz? Soat 5 da turgan bu ayol aytaylik qo'ylarni, mollarni chorvaga haydab o'zi sigir sog'ishi mumkin. Soat 6 da sutni qaynatib dasturxon turib farzandlarini yana uydagilarni choyga chorlash harakatini qilishi mumkin. Shuning orasida ba'zan xamir ham qilib qo'yishga vaqt topishadi. Demak, soat 6 da choy, uning orasida don harakati, 8 da farzandlar maktabga ketdi. 9 da qorni ochib ovqatlanadi o'zi. 10 da yana harakat boshlandi. Soat 10 da bu ayol uylarni bir yig'ishtirib, farzandlari maktabga yoyib tashab ketgan narsalarini joylab, kirlarini yig'ib, balkim kir yuvadi. Va 11 da yana 5-inda ovqatini harakatini qiladi. Uning orasida yana qancha mayda-mayda ishlarni qilishga ulguradi. 12 da ovqat, 1 da yana idish yuvish, soat 2 da farzandlarni maktabdan kelganda yana dasturxon solish. Soat 12 ga borib kechki tundagi 10 da yoki 11 da uxlayman deydi. Mana shu sizning hayotingizni, umringizni poyoni. Uxlayman deyish. Ya'ni hech narsa qilgim kelmayapti. Hamma narsani qilib oldim. Bo'ldi uxlasam bo'ladi deyishdi. Inson tanasi uyqu rejimiga, qarilik rejimiga, modda almashinuvni qarish rejimiga o'tadi. Unda nima qilish kerak? 25 yosh ayol yosh farzandlarini ham vujudida ko'tarib yurib, turmush o'rtog'ini ishga kuzatib, qaynona qaynatasiga qarab, uni o'rtasida ishga ham borib kelgan ana shu mexanizmning ichida shiddat bor. Bu kuch qayerdan kelib chiqdi? Aytishingiz mumkin, agar siz hayotda juda ham ko'p narsalarga erishdim deganingizda modda almashinuvingiz uxlar ekan. 30 yosh bo'ladimi? 20 yosh bo'ladimi? Men ko'p narsani qilib oldim. Bo'llarimdan qutuldim degan paytda modda almashinuvi sekinlashar ekan. Bu qarish degani. Modda almashinuvining sekinlashuvi bu semizlik degani. Agar 30 yoshda bo'lsa, 60 yoshda bo'lsa, u zaxiralash rejimida ishlayapti. Endi mana shu mavzuni sizga boshqa so'zlar bilan tushuntirib bermoqchiman. Nafs degan ma'noni tushunchasini
sizlarga anglatmoqchiman. Mod almashinuv haqida gapirgan psixolog nimaga endi pul va kambag'allik haqida gapirayapsiz deysiz mumkin. Haqiqatan hozir men pul psixologiyasi haqida sizlarga gapirib bermoqchiman. İki xil odamlar bor. O'zini boy sezadigan odamlar bor, o'zini juda ham kambag'al sezadigan odamlar bor. İki xil odamlar bor. Ertangi kuniga zaxira qiladigan, ertangi kunini bugundan o'ylaydigan odamlar bor. Baxt tushunchasi kelganda to'xtab turgan, hozir baxtli bo'lishimga erta. Ertaga baxtli bo'laman. Hozir tayyorlanib olay. Ertangi to'yim uchun tayyorgarlik ko'rib olay. Ertangi mash kunim uchun harakat qilib olay, kim baxtli bo'laman degan inson psixologiyasi zaxiralash psixologiyasi deyiladi. Shunday insonlar borki, nima bo'lganda ham men eplolaman deydigan insonlar bor. Hayot qanaqa oldimga muammo qo'ysa, men yecha olaman degan insonlar bor. Mana shu boylik psixologiyasi deyiladi. Mana shu pulga taqalgan, ovqatga taqalgan, nafsga taqalgan psixologiyadir. Ya'ni nima bo'lganda ham men yecha olaman. Oldimda qanaqa muammo turishdan qat'iy nazar yengib o'ta olaman. Bu boylik psixologiyasi. Modda almashinuv shiddat psixologiyasi. Har doim yengilmaslik psixologiyasi va zaxiralash psixologiyasi. Ertangi kun nima bo'larkin? Qizim uzatishga yig'ib qo'yishim kerak. O'g'lim uchun tayyorlanib qo'yishim kerak. Tayyorlanish, yig'ish to'g'rimi, noto'g'rimi? Bu qaysidir ma'noda uyli bo'lish, ishli bo'lish, bir jihozli bo'lish yomon emas. Ammo umrni, baxtni ana shunga boylash yomon. Qaysidir zamonlarda insonlarni boylik degan tushunchasi hech kimda yo'q dang'illama uy. Hech kimda yo'q mashina. Juda ham ko'p ot kuchiga ega bo'lgan mashina. Bir necha qavatli uy. Bir necha sonli pullar deb belgilanadi. Mana shuncha mashinalar, mana shuncha uylar insonlarni baxtli qilmadi. Endi insonlar aytishdi. Eng yaxshi mashina, hech kimda yo'q ovqat, hech kimda yo'q sayohat, hech kim bormagan joylarni ko'rish, hech kimda yo'q sayohat. Boylik degan tushuncha deb o'ylashdi. Mana shu narsa ham insonga baxt bermadi. Ko'p vaqt bekorchilik yana insonni baxtsiz qildi. Endi nima qilish kerak? Boylik degan tushuncha nima degan savollar paydo bo'ldi. Zamonaviy psixologiyadagi boylik degan tushuncha uning tanasini sog'ligi modda almashinuvini yoshligi ekanligini tushunib qolishdi zamonaviy boy insonlar. Ya'ni sizning fikrlash jarayoningiz shunchalik qimmatbaho o'yu fikr egasi bo'lishi kerakki, nima bo'lishdan qat'iy nazar u o'zini modda almashinuvini zaxiralash rejimida emas, baxtli bo'lish rejimida ushlab tura olishi kerak ekan. Ana bu narsa tomirlarning elastikligi, jigarning sofligi, sog'ligi, yurakni normal rejimda ishlashi, miyadagi fikrlash jarayonini to'g'ri fikrlashi bo'lib insonni baxtli qiladi. Unda nima deysiz, hurmatli psixolog? Shuncha uyga ega bo'lish kerak emasmi? Yaxshi mashinalar minish
Şartmasdı bu ilgisim degan savollarga javob beraman. Shunday insonlar borki, juda ham ko'p ixtiro qilishgan. Shunday insonlar borki, juda ham ko'p insonlarga ishchi o'rinlarni yaratib berishgan. Shunday insonlar borki, ularni qo'lidan minglab emas, bir necha yuz minglab odamlar non yeydi. Ana shu insonlarning psixologiyasida o'zimga bir kosa ovqat yetadi. Lekin bularga ham imkon topib berishim kerak degan muruvvatli psixologiya yotadi. Ertangi kundan qo'rqish emas. Shuncha odam ishsiz qolishi, shuncha odamga yordam berish, imkon topib berish psixologiyasi boylik psixologiyasidir. Nima bo'lishdan qat'iy nazar. Boshqara olish. Imkoniyatdan to'g'ri foydalanish. Va ojizlik psixologiyasi. Ertangi kundan qo'rqish. Ko'proq yeb qolish, ertaga bo'lmay qolishi mumkin bunaqa shirin ovqat. Bunaqa shirin ovqat ertaga yana imkoni bo'larmikin? Deyish. Mana shu modda almashuvni sekinlashtiradi. Modda almashinu zaxiralash rejimiga o'tkazadi. Jigarlarni yog' qoplaydi. Tomirlarni ichida yog'lar sarhati paydo bo'ladi. Endi albatta juda ko'p imkoniyatga ega bo'lgan odamlarda ham yig'ish psixologiyasi mavjud. Juda ham imkoniyati kam odamlarda ham sarflash psixologiyasi, ishona olish psixologiyasi mavjud va ularning tanasi sog'lom va raso bo'ladi. Hurmatli mening suhbatdoshim. Bu juda ham og'ir mavzu edi men uchun. Tushuntirib berish o'ta ham og'ir mavzu edi. Ko'ngizga og'riq bermasdan tushuntira olish og'ir edi. Shuning uchun men sizga modda almashinuvini yosharish rejimini tushuntirib bergim keldi. Modda almashinuvini yosharish rejimi hoziroq baxtli bo'lish rejimi. Ertangi kunda shu ovqat yeb topolmay qolishdan qo'rqmaslik rejimi. O'zingizni imkoniyatingizdan lazzatlanish rejimi. Ovqat yeb lazzatlanish emas. Mana shu insonga, mana shu fikrlashga, mana shu tanadagi modda almashinuviga ishonish rejimi. Sizlarga aniq bitta tashxis qo'yib berishim mumkin. Qachonki sizning miyangizdagi fikrlash rejimingiz o'zgaradi, tanadagi modda almashinuvi o'zgaradi. Tanadagi modda almashinuvi o'zgaradi va siz yog'lardan xalos bo'lib sog'lom modda almashinuviga ega bo'lasiz. Miyangizdagi har bir fikr sizga shukronalik bag'ishlaydi. Miyangizdagi hayotingizdagi har bir holat sizga shukronalik bag'ishlashni boshlaydi. Qo'rquv bermaydi sizga hayotingizdagi vaziyatlar. Yenga olaman deydigan kuch bag'ishlaydi. Hurmatli suhbatdoshim. Modda almashinuvni to'g'irlash uchun qadam qo'ydik. Mana shu sabog'imizda ikki xil modda almashinuv haqida tushuncha oldingiz va uni qanday qilib o'zgartirish haqida keyingi saboqlarimizda o'rganamiz.